Assalomu alaykum, obunachilar. Mana Moskvich topib qo'ydik. Moskvich kombi. Holatlar zo'r holatda, akalar. Oldi ходовой zo'r bo'lgan, tiniq, tayyor holatda ходовой. Ballonlari o'rtacha holatda. Endi рабочий mashinamiz, pulga yarasha. Xudo xohlasa, 1990-yil mashinamiz, akalar, mana. Holatlar zo'r holatda, akalar, mana. Olib faqat minish kerak mashinani. 50 nomerda mashinamiz, Namangan nomer. Dokument eski, texpasportdan gaz pechati yo'q, скотч ballonda 100 talik скотч balloni bor, akalar, mana. Taylari butma-butun. Ballonlari yana 1 yil, 2 yil xizmatlaringni qilaveradi, akalar, mana. Так, ichlariga keladigan bo'lsa, ichlari ham tiniq, chiroyli, mana. Ошибка lari yangi ekan. Сиденья lar bitta yuvib yuborish kerak ekan, chiroyli qilib cho'tkalab. Mana ichlari. Так, motor korobkada ishi yo'q ekan. Мост da jicha ovozi bor ekan, akalar. Рабочий mashina mashinamiz. Mana bozorga chiqib yurgan mashina. Orqalari, ichlari. Mashina chiroyli holatda, akalar. Mashina yurib turibdi, akalar. Расход qilmaysizlar mashinaga. Olib faqat minasizlar, akalar, mana oldilari. Olib faqat miniladigan holatda, akalar. Motorlariga keladigan bo'lsak, hozir mana motor tomonlari. Statorlar yangi qo'yib berishibdi chiroyli qilib. Motor o'zini motori ekan. Oldilari ham butun ekan, chirim netib ketmagan. Mana oldilari metanda mana mashinamiz. Qishda антифриз da bo'lgan, hozir suvda. Mana. Ichlari. Mana. Opa. Mana oldilari, yonboshlari. Mana shu holatda, akalar. Mashinani kuzovi ham urinib ketmagan, chiroyli. Bagajni o'rnatib olib, yukni bosib, faqat minish kerak. Прицепной ni qo'yib olib, faqat minish kerak, akalar, mashinani. Mashinamiz Marg'ilon shaharida turibdi, akalar. Marg'ilon Leninda turibdi. Nomerlariga keladigan bo'lsak, 93lik 657 80 31, 33lik 657 80 31. Ana shu ikki nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Akalar, bo'lishi mashinamizni 10 million deyaptilar, 10 milliondan tushib berasiz dey. Ha, bo'pti, tushib berdilar. Bo'lishi, akalar, 5,5 millionga berib yuborishar ekan металлолом narxiga, akalar, металлолом. Yurib turgan tayyor mashina. Metanni qo'yasizlar, faqat minasizlar mashinani. 5,5 millionga mashina yo'q hozirgi kunda, akalar. 5,5 million so'mga. Shoshilinglar, akalar. 93lik 657 80 31, ana shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar, akalar.